Hani onlarımı tutulgen günü, anacanımı, bu dünyadaki en mehriban, en çırali onlarımı tutulgen günleri. Hani şu insanı varı fırsat kılıp gelişkiniz geri. Degenlikler için Doniyorjon bu geri yapmış. Bana bu Mekke-i Medine'den kegen Kur'an kitaplar. Rahmat bolam, tan joni sog' bo'lsin, umringiz aziz kengroq bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin. Yig'lami, yig'lami, xursand bo'lgan. Ko'zlari rohatini ko'rsin. Musofirning onasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga yaxshi kayfiyat. Musofirning onasi loyihasining navbatdagi sonini tomosha qilmoqdasiz. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani bo'ladi. Bizning obunachimiz Doniyorjon akamizni onajonisi Zuhraxon onamizni tavallud ayyomlari munosabati bilan akamning takliflariga binoan hozir xonadonlardamiz. Kirib onamizni Doniyorjon akamizni onajonisini ko'nglini ko'tarib chiqishga harakat qilamiz. Rolik qo'yib ketamiz. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kayfiyatingiz yaxshimi onajon? Qo'qondan kelyapmiz. YouTube ijtimoiy tarmog'ida musofirning onasi degan ko'rsatuvimiz bor. Rahmat. Nechta farzandingiz bor onajon? 4 ta. 4 ta farzandingiz bor. Nechta o'g'il, nechta qiz? 2 o'g'il, 2 qiz. Nechta o'g'il, nechta qiz? 2 o'g'il, 2 qiz. 2 o'g'il, 2 qiz. Nechta farzandingiz musofirchilikda? 1 ta. Doniyorjon, nechinchi yildilar? 4 ta. Ha, umr uzoq bo'lsin, salomat bo'lsinlar. Qani onamni tug'ilgan kuni, onajonimni, bu dunyodagi eng mehribon, eng chiroyli onani tug'ilgan kunlari. Mana shu insonni borib xursand qilib kelishingiz kerak deganliklari uchun Doniyorjon bo'lib kelyapmiz. Mana bu Makka-i Madinadan kelgan Qur'on kitoblar. Kiyamidingiz chiqmaganmidingiz? Hozir telefon qilishdi, hozir 2:30 da. Ha, mehmonlar boryapti deyishdimi? Hozir telefon qilishdi. Yashang, salomat bo'ling. Mana bu gul siz uchun, xudo xohlasa. Voy qizim ey! Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Bu nabirami deyman-da? Hamma. Katta, kattasi bo'lsa kerak-a bu yo'g'a? Katta qizim yetkazsin. Katta qizim. Apalar u qo'l degini olib qo'yamiz, og'irroq biroz. Siz uchun ona farzandingiz narsa jo'natgan, mana shunday chiroyli tug'ilgan kuningizda ko'nglingiz ko'tarishi mana bunda chiroyli ro'mol bor. Qabul bo'ldi. Qo'shinglar, qarshi chalamiz. Voy! Hey, rejissor xola, jib tursangiz zo'r qo'shiqni qo'yib beramiz, o'ynab olasizlar. Navbat keladi. Gapirsin o'g'liga ikki og'zim. Amaki, ey to'xting. Mana aytdim bitta narsa yodimdan chiqyaptilar. Desa mana bunda dadasiga akamiz chiroyli hidli tasbihlarni jo'natgan. Onajon, hozir sizni o'g'lingiz ko'rib turibdi, Doniyorjon akam ko'rib turibdi. Ikki og'zin farzandingizga o'g'lim, charchamayapsizmi? Rahmat bo'lam, tan joni sog' bo'lsin, umringiz aziz kengroq bo'lsin, tan joni sog' bo'lsin. Yig'lami, yig'lami, xursand bo'lgan. Ko'zlari rohatini ko'rsin. Iloyim, sog' bo'l, salomat bo'l, omadingni bersin. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Sog' bo'l, salomat bo'l bolam. Rahmat. Gapirib qo'ying. Bobosidan gapirib qo'ying. Yo'q, kuningiz arzusi bo'lsin, tushlaydi bo'lsin. Yo'q, o'yin oldirmayin. Yo'q, kuningiz arzusi bo'lsin, barakasi bo'lsin. Bo'lmaydi boshingiz.
Nevara chevralar ko'rib, umr izolar kelsinlar. Ota duo qilsa, ona duo qilsa farzandni, bu jinniku demas ekan, duosini qabul qilaverar ekan Parvardigor. Bu duoni olgan farzand to shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Otani duosi farzandni yillar davomida riyozat bilan, mashaqqat bilan, pul bilan, lavozim bilan yetolmaydigan martabasiga yetkazadigan duo birdan bir duo shu. Haqiqiy do'st bu ota-ona. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy suyunadigan, haqiqiy boshingizga g'am kelsa g'am chekadigan do'st bu ota-ona. Ota-onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydilar. Ma qiz kimmi qizi? Qizlarimda qizlar. Mana qizlar. Qizlar o'tinglar. Yoniga turinglar. Hikmat qillar. Hikmat nechinchi yillar? 97-yil. Nima? Siz tug'ilgan kuningiz qachon? Meniki qishda. Qishda. 28-fevralda. Fevralda? Chorasha. Fevralda ancha bor ekan. Yaqinroq bo'lganda nima qilgan bo'lardi? Chiroyli duo qilib qo'yasiz. Amin. Ilohim, tan joni sog' bo'lsin, o'sha joylarda yaxshi ishlasin, umri uzoq rizqiyog' bo'lsin. Omadlarini bersin Ilohim, bola chaqasiga sog' bo'lib, salomat ishlab kelsin. Bizlar to'rida bo'laylik. To'ylarni to'rida o'tiraylik, hamisha tan joni sog' bo'lsin. Sizlarga ham qattiq rahmat, hojilarga bor Ilohim, nasib qilsin, sog' bo'linglar, rahmat.